Страна троллей. Stroptivая принцесса. Multfilmlar HD Telegram kanali taqdim etadi. Eng so'nggi multfilmlar faqat bizda. Вы плохо все продумали, раз вам кажется, что это вам сойдет с рук. Когда отец узнает, что вы меня похитили, он вас убьет. Ваше Высочество, мы так напуганы. Когда ваш отец, принц, узнает о вашем похищении, он научится слушаться тех, кто правит. А вообще-то, он сейчас как раз этому и учится в темнице замка Иглборг. Вы к нему скоро присоединитесь. Ваше Высочество станет никем без своей короны. Без слуг и красивой одежды, и без пикников в саду. Вы позавидуете бедным крестьянским девушкам. Вы... Стой, кучер! Останови карету! Слишком темная ночь для прогулки в лесу. Мы будем искать девушку, милорд. Что? Туфли выможу. Мы едем в Иглборг, как и собирались. О, милый папочка, как же мы сможем спасти вас из Иглборга, если мы совсем одни и болтаемся на ветке? Этот дурень-шишконос всегда мажет. Мишка? Он всегда бросает далековато. Смеетесь надо мной? Тогда вот этот я брошу прямо вам на головы! Ой! Орлиный глаз! Ты просто мазила! Как он посмел напасть на Мишку? Прекрати! Неуклюжий мерзавец! Ты слышал? Не бросай этот валун! Мы приказываем тебе не бросать! Ловкач, это вроде человек, а ты мне 100 раз говорил, что люди не должны видеть троллей. Я боюсь. Толстяк, это не человек. Люди не летают. Погляди на ее крылья. Это летучая мышь. Положи этот камень на землю. Ступай по своим делам и в будущем веди себя хорошо.
Смотри, как драпает шишканос. Хе-хе, да. Давай отведем их к другим троллям. Напугаем их всех. О, мой дорогой Мишка, я знала, что ты не бросишь меня. Она еще там, Лавкач. Ясно. Бросай веревку. Juda yaxshi. Biz qutqaruvga tayyormiz. Tayyor, quvnoq. Endi arqonni tortaver. Hoy, ayiqcha, yopinchig'imga ehtiyot bo'l. Tag'in yirtib yubormagin, a? Hoy, kichkintoy, keragi yo'q. Bas qil, tentak. Men senga gapiryapman. Bas qil. Voy! Ayiqcha, ayiqcha. Bu ahvolda bo'lish malikaga yaramaydi. Ey, Xudoyim. Hoy, ayiqcha. Ehtiyotkorsizliging tufayli meni yopinchig'im yirtilib ketdi. Shunday bo'lsa ham seni afv etaman. Qara-ya, ko'rshapalagimiz qanotsiz qopti. Ko'rshapalak? Bu seni tanishingmi, ayiqcha? Darhol unga ayt, kamina shu joylarni malikasi bo'ladi. Quvnoq, bu malika ekan. Malika? Ha, men malika bo'laman. Ya'ni, sizlarni malikangiz bo'laman. Shuning uchun ham ana u barzangiga buyruq berdingmi? Ha? Barzangi dedingmi? Ha, shunday. Hazrati oliyalari yuring, boshqa barzangilarga ham bir buyruq berib qo'ya qoling. Ha, o'xshadi. Men o'g'rini ushladim. Men kalamushni ushladim. Yaxshi, lekin buni qanday qilib bilib olamiz? Aytmoqchimanki, uni bizga ko'rsat. U rostdan ham ishdami? Haligi mushtimim tiqilib qoldi. Unda mushtimingni och. Nima, kalamush qochib ketsinmi? Manavi kalla emas, qovoq, tushundingmi? Gap bunday. O'g'rining idishdaligini bilish uchun avval qo'lingni bir amallab chiqarib olishimiz kerak. Endi tort. Voy bechora qo'lim. Hoy! Berkininglar. Bu yerga quvnoq, do'mboq va odam bolasi kelyapti. Odamlar bizni ko'rmasligi kerak. Jodugar aytgandi-ya, odamlar bizni ko'rib qolishsa nima bo'lishini. Tinib tinchimagan odamlar. Hoy, bu yoqqa chiqinglar. Sizlarni tanishtirmoqchiman. Bu yerda hech kim yo'q. Biz haligi quyonlarmiz. Quvnoq, odam bolasi bilan yana bir baloni boshlama. Shunaqa ham qo'rqoq bo'ladimi? Men sizlarni haqiqiy malika bilan tanishtirmoqchi bo'lib o'tiribman. Ularning ismlari Hazrati oliyalari. Malikami? Shunaqa demaysanmi? Ular shunaqa kattami? Juda ham ko'pchilik ekan u. Oy, keragi yo'q. Qani bo'l, bo'lsangchi, bo'la qol.
Nimadir bo'ldimi? Ha, Bizni Telegramda multfilmlar HD manzili orqali topishingiz mumkin. Unutmang, biz doim oldindamiz. U kalamushni tutdim. Idishni ichida deb maqtandi. Agar oldayotgan bo'lsang, Demak, sen mana u janobni kaftida kalamush borligiga amin bo'lmoqchisan. yo'q, yana kim biladi? Manavi bilan idishni urib sindi. Bo'la qol, namuchi millamasang. Bo'la qol, ur. Voy, u meni barmog'imni tishlab oldi. Ha, u ayyor ekan. Ham aqlli. Sababi u malika. Malikani esa saroy bo'lishi zarur. Diqqat qiling. Hazrati oliyalari, hasharotxo'r bilan tanishtirishga ruxsat eting. Yo'lda qoch. Malikam meni ko'rmoqchi. Yo'q, Xudo menga va'da bergandi. Qarang-a, ikkoviga bir vaqtda va'da berib qo'yibman-ku. Shunaqa ham xayol parishon bo'lamanmi? Hozir sen adabini berib qo'yaman. Ha, bularni kuchi ko'pga o'xshaydi. Ularni askarlikka olsa bo'ladi. Ha, topdim. Ular endi meni o'rmondagi ayonlarim bo'lishadi. O'rmon ayonlari. So'zlarimni diqqat bilan tinglang. Odatda malikalarga sizlarga o'xshagan ishonchli askarlar kerak. Shunday ekan, malika oldida ta'zimda bo'ling. Ta'zimda? Qo'y. Malikam, u holda sizga saroybon kerak, ya'ni men. Yaxshi, kelishdik. Lekin undan oldin seni qoidaga ko'ra tayinlashim kerak. Biz seni bugundan boshlab saroybon etib tayinlaymiz va senga lord unvonini beramiz. Juda yaxshi. Qo'y, meni diqqat bilan eshitinglar. Agar sizlar ham saroy ayonlaridan bo'lishni xohlasangiz, malika oldida ta'zimda bo'ling, ayniqsa sen. Nega qaytib turibsan, bo'la qol. lalayma. Biz ham saroy ayonlaridan bo'lmoqchimiz. Men haligi Bir qadam tashlab oldinga o't. Mana bu yoqqa. Mana shunda endi tiz cho'k. Endi bir umrga malika va uning saroyboniga sodiq bo'laman deb qasam ich. nima? Eshitganingni qil, qani bo'la qol. Men bir umrga voy, bu nimasi? Voydod, chumolilar! Ayiqcha, bu ishni do'sting atayin qildi. Bu esa meni huzurimda besaranjonlik degani. Bu kulgili emas. Tushundingmi? Bu yaxshi emas. Xo'sh, mehmon ahvollaringiz qalay, yaxshimi yo kamchiliklar bormi? Xoinlar, zudlik bilan meni ozod eting. Ana o'shanda bir qoshiq qonlaringdan kechaman. Tarixda yordam boshqalarga ham kerak, endi tushungandirsan. Sen bizni oddiy xalq oldida sharmanda qilding. Balki endi graf va baronlarga ham quloq soladigan bo'larsan. Oh, qizalog'im. Saf tortib turing. Tartib, janoblar. Bizga intizom kerak. Sizning askarlik vazifangiz jang qilib va mashvarat qilish. Dastlab mashvaratdan boshlaymiz. Chapga buril.
Chop dedim, chap qaysi tomonda edi? Yo'q. Shunaqa ham omi bo'ladimi? Nahotki chap bilan o'ngni farqiga bormasangiz. Yaxshi. Ana u tomonga olg'a. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Qani to'xta. Oy, oyoq ostiga qarash kerak edi, ahmoqlar. Janoblar, buyrug'imga ko'ra 1 2 to'xtang, bajaring. Lord Quvnoq, menimcha hadlardan oshib ketyaptilar. Ya'ni ularni tanlashda men adashdim chog'i. Agar o'zlariga yuklatilgan vazifani uddasidan chiqa olmasalar, bu vazifadan ozod etishimiz mumkin ularni. Nimalar deyapsiz, hazrat oliyalari? Bu ishni uddalayman. Bilasiz, hazilkashman. Qani trollar ortimdan. 1 ha 2 ha 2 2 2 2 2 2 2 2 2 ha 2 ha 2 ha 2 burunlarni tepaga ana shunday 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 Sen bizga qarshi chiqayapsan. Boshqa bunga toqat qila olmayman. Ayiqcha, do'stingga biror nima qil. Quvnoq, sen haligi umuman xalaqit qilyapsan. Bas qil. Nima, endi men ortiqcha bo'lib qoldimmi? O'zingiz o'ynayveringlar. O'rgildim sizlardan. Lekin bo'ldi ayiqcha. Bilganini qilsin. Bizni ishimiz ko'p, lekin vaqtimiz kam. Janoblar, biz urushga tayyorlanishimiz kerak. Oldin yelkama-yelka turib olinglar. Qasr devorlaridan oshib o'tish uchun baland joyga tirmashib chiqishni o'rganishingiz kerak. Endi siz, sir, eng balandga chiqing. Juda yaxshi. Voy eshak miyalar, qimirlamay tura olasanlarmi? Biz qimirlamayapmiz, yer qimirlayapti. Biz qimirlamayapmiz. Bas, yetar. Bas qiling deyapman sizga. Lord Quvnoq, endi judayam oshirib yubordingiz. Ha, bo'pti. Rosa kulgili bo'ldi-ku. Soqchilar, Lord Quvnoqni hibsga oling. U bizni rejamizga xalaqit qildi. Uni endi zindonband eting. Bu qarorim esa boshqalarga ham o'rnak bo'lsin. Ayiqcha, sen qayerdasan? Ayiqcha. Ayiqcha, qirol ayiqchasi. Voy, sen shu yerdamiding? Biz sendan rosa xavotir oldik. Yo, biror nima bo'ldimi? Ayiqcha, endi sen xafa bo'lmasliging kerak. Aksincha, sen bizga ko'proq yordam berishing kerak. Buni bilaman, lekin Quvnoqni o'zi yolg'iz qoldi-da. Agar uni yonida bo'lsam, sen xafa bo'lasan. Hozir esa Quvnoq zindonda o'tiribdi. Axir do'stingni o'zi yaxshi ish qilmadi-da. U o'zidan kattalarni hurmat qilishni o'rganishi kerak. O'zingdan kattalarga bo'ysin. Yura qol ayiqcha. Sen hozir menga juda ham zarursan. Nima uchun? Dushmanlarimizni halovatini yo'q qilish uchun. Hazrati oliyalari, menimcha hazillashyapsiz, shundaymi?
undan nihoyat qutuldik deganda, siz to'satdan Buyrug'im shu. Uni ozod eting. Bu meni buyrug'im. Hoziroq qo'yib yuboring. haligi qo'yib yuboring. Biz seni afv etdik, Lord Quvnoq. Yo'q, sen oddiy quvnoqsan-ku, to'g'rimi? Ha, quvnoqni trollarga sovg'asi bor. Mana mesh qorin, nasibangni ol. Barakalla. Bizni Telegramda multfilmlar HD manzili orqali topishingiz mumkin. Unutmang, biz doim oldindamiz. Shunaqami? Agar quvnoq bizni ustimizdan yana kulishni boshlasa, biz saroyda qolmaymiz. Chunki endi biz katta kuchmiz. Hazrati oliyalari bizni hech narsa to'xtata olmaydi. Lekin janob Xumbosh, ey Xudoyim, o'rmon ahlidan tuzmoqchi bo'lgan qo'shinimiz barbod bo'ldi. Voy, senga o'zi qo'shinni nima keragi bor? Dadam qasrni zindonida o'tiribdilar. Men ularni ozod qilmoqchi edim. Bor yo'g'i shu. Lekin qo'limdan kelmadi. Shunaqami? Ha, shuni vaqtliroq aytmaysanmi? Saroyga hujum qilish rosa quvonchli ish-ku. 1 2 1 2 1 2 1 Voy, to'xta. Qarang-a, trollarning haqiqiy qo'shini. Lekin dushmanlari qani? Biz dushmanni ko'rdik. U quvnoq. Qaranglar. Mana senga. Hamma qurollansin, bizga hujum qilishyapti. Ana shunday. Barakalla. O'zim burun xarsangni doim uzoqqa uloqtirgan. Menga qara, shu ham toshmi? Kattarog'i yo'q ekanmi? Meningcha kuching qolmayapti, shundaymi? Hozir seni ta'siringni beraman. Mana! Ajoyib. Barakalla. Dadam, men dadamni qutqarishim kerak. Graf Oliv va baron Bomer, ikkovingiz saltanatga xiyonat uchun hibsga olinasizlar. Javob bering, malikaga nima qildingiz? Men haligi, nima edi? Sizning esingizda bormi, baron? Kechirasiz, men ham eslolmayapman. Lekin ishontirib aytamanki, biz eslaymiz, faqat malika qayerda? Buni oldin muhokama qilish oldidan siz bizni qo'yib yuborsangiz. Men shu yerdaman. Men shu yerdaman, dada. Hammasi ko'ngildagidek bo'ldi. Bunga qanday erishding? Meni ayiqchamni do'stlari bor ekan. Voy, ayiqcha, men uni o'rmonda unutibman. Mana ayiqchang. Balki sen uni unutgandirsan, lekin u seni unutgani yo'q. Men u bilan birgadekman. U judayam go'zal. Shundaymi, Quvnoq? Yo'q, u qanaqasiga troll uchun go'zal bo'lishi mumkin? Ha, balki sen haqdirsan. Nima bo'lganda ham u Malika. Дубляж произведен обществом с ограниченной ответственностью Sigmalis Company по заказу студии «Звук».
Ha!